yo'qolmasdan ilgari bormidi? Xalqimiz orasida ommalashib ketgan mana shu jumlalar Abdulla Qahhorning o'g'ri hikoyasidan olingan. Biz ayni damlarda adibning uy muzeyidamiz. Abdulla Qahhor uy muzeyi 1987-yilda tashkil etilgan. Muzey binosi 2 qavatli bo'lib, bu uy 1957-yilda qurilgan. Adib Abdulla Qahhor va uning sevimli yori Kibriyo Qahhorova bu uyda 1968-yilgacha birgalikda istiqomat qilishgan va ijod etishgan. Yozuvchining vafotidan so'ng ham uning ayoli bu uyda so'nggi daqiqagacha yashagan va adib xotirasini abadiylashtirish ishlarida faol qatnashgan. Murojon, biz hozir qaysi zaldamiz? Hozir biz bolalik zaldamiz. Bu zal Abdulla Qahhorning xotiralariga bag'ishlanadi, bolalik xotiralariga bag'ishlanadi. Abdulla Qahhor adibimiz temirchi oilasida voyaga yetganlar. Menimcha mana bu asbob-uskunalar temirchilikka oid bo'lsa kerak. Shunday. Gapirib bering bizga shu haqda. Bu asbobimiz dam deb ataladi. Temirchilik o'chog'iga havoni puflab, havo haydab, ko'mirni qizdirib berish uchun, alangalatish uchun bu vosita hisoblanadi. Abdulla Qahhor ham shundan foydalanganmilar? Ular ham otalarini hunarini o'rganganmilar? Abdulla Qahhor yoshliklarida otalariga yordamchi bo'lganlar, temirchilik o'chog'ida mana shu asbobdan ishlatishdan foydalanganlar. Hamda mayda yumushlarni bajarib, ustaxonada otalariga yordam berganlar. Bu esa eshik zulflari hamda bu yoqda temirchilik asbob-uskunalari, bolg'alar, tisqichlar. Bu bo'lsa temirchilik charxi hisoblanadi, mayda buyumlarni charxlash uchun foydalaniladi. Bu yoqda qayish bo'lib, qayishni ikki tomonga tortganda bu charx harakatga keladi. O'roq, pichoq shunga o'xshagan mayda ro'zg'or buyumlarni charxlash uchun mo'ljallangan. O'zbek adabiyotiga katta hissa qo'shgan Abdulla Qahhor 1907-yili Qo'qon shahrida temirchi oilasida dunyoga keldi. O'rta ma'lumotni Qo'qonda olgan Abdulla 1925-yili Toshkentga kelib, ro'znomalardan birida ishlay boshladi. Abdulla Qahhor oilada 8-chi farzand bo'lganlar. Ular oilasida 12 farzand tavallud topgan, lekin ularning akalari, opa-ukalari vafot etib ketishgan. Shuning uchun ham Abdulla Qahhorning tarbiyasi uchun, Abdulla Qahhor uchun juda ham katta g'amxo'rlik ko'rsatishgan, qayg'urishgan hamda uning tarbiyasiga, ta'lim olishiga alohida e'tibor qaratishgan hamda ko'z qorachig'idek asrashgan ushbu farzandlarni ota-onalar. Bu xonada ko'zga yaqqol tashlanadigan yana bir eksponat bor. Bu zinger tikuv mashinasi. Bu buyum haqida adib shunday deydi. Temirchi ustaning zinger olganligi darrov dovruq bo'lib ketdi. O'sha zamoniyoq shu atrofdagi xotin-xalaj uyimizga yopirilib kirishdi. Sal kunda dadam og'izga tushib ketdi. Dadam mahallada zingerli boy deb nom chiqardi. Men buni bolalardan ham eshitdim. Biz ayni damda Abdulla Qahhorning uy muzeylaridagi zalda o'tiribmiz. Bu zal memorial tarzida ilgari qanday bo'lsa, shundayligicha saqlanib qolingan ekan va bu yerda adib mehmonlarni kutganlar, balki turmush o'rtoqlari bilan birga navbatdagi asarlari ustida bahs ham olib borishgandir. To'g'risi esa birozgina hayajondaman, chunki qo'limda Abdulla Qahhorning kundaliklari, ma'lum bir belgilarni, esdaliklarni qoldirgan daftarlari turibdi va mana bu ruchkada yozgan ekanlar. Bir jumla e'tiborimni tortdi. Har qaysi sohaning vakili O'zbekistonda eng taraqqiy qilgan soha o'z soham deb biladi degan yozuvlar bor ekan. Haqiqatan ham shohadagi chorlaydi. Va yana bir bahs deb sarlafa qo'yib qo'yibdilar jumlalarga. Madaniyat iqtisodni ko'tardi. Iqtisod madaniyatni ko'tardi. Demak, bundan xulosa qilishimiz mumkin, hamma narsa bir-biriga bog'liq, bir-biriga tirgak degan ma'noda. O'zingiz ko'ring, zal juda ham pichanam, juda ham chiroyli. Eng asosiysi esa adibning hayotidagi ruhiyatni anglashimizga yordam beradi. Balki ularni yozib o'tgan asarlarini birozgina tushungandek bo'larmiz. Sinchalak qissasi masalan, yoki bo'lmasa bemor, o'g'ri hikoyalari, dahshat hikoyalarini o'qigan inson mana bu zalni ruhiyatini qalban his qiladi. Murojon, qayerga chiqyapsiz? Biz hozir 2-chi qavatdagi memorial xona hamda ijod zaliga chiqamiz. Abdulla Qahhor aynan mana shu zinalardan chiqib ijodlarini amalga oshirganlar.
o'z turmush o'rtoqlari bilan birga shu xonadonda istiqomat qilganlar. Menimcha to vafotlariga qadar, shunaqami? Albatta. Boshlang. Marhamat. Ushbu zal Abdulla Qahhorning ijodiga bag'ishlanadi. Abdulla Qahhorning kichik hikoyalaridan boshlab katta asarlari tarjimalarigacha ushbu zalda o'rin olgan. Biz bilamiz, Abdulla Qahhor Pushtu jurnalida ham faoliyat yuritganlar. Menimcha bu o'sha jurnalda faoliyat yuritayotgan paytlaridagi hujjatlar bo'lsa kerak, to'g'rimi? Albatta, bu maket qilib olingan ish stollari, o'sha Mushtum jurnalida aytganingizdek faoliyat yuritganlar hamda ushbu sonlarda Abdulla Qahhorning maqolalari, filtonlari hamda asarlari chiqib, nashr qilib borilgan. Bu yerda Abdulla Qahhorning birinchi hikoyalaridan boshlanadi. Dardoqdan chiqqan qahramon, sakkiz botir, qanot chiqdi, qishloq kum ostida, keyinchalik katta asarlarga qabrdan tovush, keyinchalik tobutdan tovush bo'lib nashr qilingan. Nurli cho'qqilar hamda tojik tilida hikoyalari nashr etilgan, tarjima qilingan. Demak, Abdulla Qahhor tojik tilida ham ijod qilgan. Albatta, Abdulla Qahhor tojik tilini o'rganganlar hamda o'z asarlarini tojik tiliga ham nashr qilganlar, tarjima qilgan. Bu yerda Abdulla Qahhorning katta asarlari Sarob, bu yerda Sarimsoqnoma, Qo'shnilar chiroqlari, keyinchalik Ugni qo'shnilari bo'lib tarjima qilib nashr qilingan. Keyinchalik mana Miraj nomi bilan Sarob asarlari tarjima qilingan. Bu yerda tepada xoyik suratlari Abdulla Qahhor. Abdulla Qahhor nafaqat yozuvchi sifatida, balki bag'ri keng, halol, to'g'ri so'z inson sifatida ham o'z davrining mehrini qozongan edi. U adabiyotga tetiboya qilib kirib kelayotgan yosh iste'dodlarning boshini siladi. Ularning iste'dodini hurmat qilgan holda ijodiy ishlarida katta ko'mak berdi. Mana biz hozir Abdulla Qahhor uy muzeyining ijod xonalarida turibmiz. Bu memorial xonalardan biri bo'lib, oltin fond hisoblanadi. Oltin fond deganda biz bilamizki, doim kitoblar oltin hisoblangan. Olib ko'rsam bo'ladimi? Bo'ladi, albatta. Bu yerda 3000 dan ziyod kitoblar bo'lib, bu yerda rus adabiyoti, jahon klassiklari hamda o'zimizning mumtoz adabiyot kitoblari jamlangan. Shuningdek, Abdulla Qahhorning o'zlari chiqargan kitoblar ham mavjud. Bu kitoblarning hammasini Abdulla Qahhor 2 marta, 3 marta qaytadan o'qib chiqqanlar. Hatto o'rtasiga mana belgilar qo'yib, o'zlari qo'yib ketganlar. Chunki Abdulla Qahhorni hammamiz biz tarjimon sifatida yaxshi bilamiz. Lekin u kishi rus tilini yaxshi bilmaganlar. U kishi hatto bitta xat o'qisalar ham tarjimon orqali bitta xatni 2-3 qaytalab o'qigan bo'ladilar. Qanday qilib Chexovning asarlarini masalan tarjima qilganlar? Mana shu Pushkin asarlarini. Mana shu oltin fondimizdagi mana tomli kitoblarni sotib olish orqali. Abdulla Qahhor birinchi marta Rossiyaga borganlarida Chexovning 23 tomli kitobini sotib olib kelganlarida 3 marta qayta o'qib chiqqanlar. Va mana shu darajada rus tilini yaxshi bilganlarki, tarjimon sifatida shunchalik ulug' inson bo'lib yetishganlar hamda biz bilamizki, eng katta asar Lev Tolstoyning Urush va tinchlik asarlarini tarjima qilganlar. Undan tashqari mana Gogolni, Maksim Gorkiyni, Pushkinni asarlarini ham tarjima qilganlar va mana shu kitoblarni o'qish hamda kitoblar olish natijasida o'sha buyuk tarjimon ham desak bo'ladi. Yozuvchilik kasbmi, hunarmi? Kasb bilan hunarni farq qilish kerak. Kasb sababi tirichilik degan gap. Kasb kosbdan farosat, kuch, malaka, xohish talab qiladi xolos. Hunarmand san'atkorga bularni o'zi kifoya qilmaydi. Abdulla Qahhor to'g'risida biz gapirganimizda biz bilamizki, u kishini yozuvchilar o'rtasida so'z zargari, so'z ustasi nomlar bilan mashhur bo'lganlar. Chunki u kishi Chexovdan keyingi hamda o'zbekni Chexovi deb ham aytiladi. Chunki u kishi katta-katta voqealarni kichik hikoyalarda ko'rsatib bera olgan yozuvchidirlar. U kishini o'tmishdan ertaklar asarlari o'zlarining hayotlari to'g'risida yozilganda so'z zargari deganda doim mana shu jumlani qayta-qayta tashrifchilarga ham aytib beramiz. Uyimizni to'g'risidagi ko'k
Haqiqatan ham ijodkorning turmush o'rtog'i bo'lish kattagina mas'uliyatni insonning yelkasiga yuklaydi. Buni Kibriyo Qahhorovaning ishlaydigan o'rnida o'tirib hattoki his qilish mumkin. Adabiy asar yozish uchun hech shubhasiz iste'dod kerak. Ammo yozilgan narsani o'chirish, kitobxonga kerakli misralarni taqdim etish uchun iste'dodning o'zi kamlik qiladi. Insof ham kerak. Bu so'zlar Abdulla Qahhorga tegishli. Adibning ham fikri va ilhom parisi bo'lgan Kibriyo Qahhorova doimo adibni qo'llab-quvvatlab, uning o'ziga xos uslubdagi asarlarini yaratilishiga ko'makdosh bo'lgan. Abdulla Qahhorning biz bugun sevib mutolaa qiladigan asarlarining ilk o'quvchisi ham, birinchi muharriri ham Kibriyo Qahhorova edi. Shu o'rinda Kibriyo Qahhorova ba'zan Abdulla Qahhorga aytar ekanlarki, bitta narsani yozganimizdan keyin nima uchun qayta-qayta yozasiz? Shu bir yozgan ustidan to'g'irlab chiqarsak bo'ladi-ku, desalar, Abdulla Qahhor har bir yozganda sayqal beriladi, deb haqiqatda o'zbekni Chexov darajasiga yetishlari ham shu erinmay bitta xato ketsa, 2 marta, 3 marta bo'lsa ham qaytadan ko'chirib yozishga erinmagan inson bo'lganlar. Buni qarang, Kibriyo Qahhorova ham jurnalist bo'lganlar. Kibriyo Qahhorova juda ilmli ayol bo'lganlar, ma'rifatli ayol bo'lganlar. Hatto ularni tanishishi ham shu kishining ilmli ayol ekanliklari, o'sha alifni qanday qilib tushuntirib ko'rsatib berganliklari bilan Abdulla Qahhor o'zlariga jalb etgan ayol bo'ladilar. Abdulla Qahhorni ish kunlari ertalab soat 8:00 dan boshlanadi. Shu ishchi soat 8:00 da stanoga borib o'tiradigan bo'lsa, bu kishi ham soat 8:00 da ishga kiradilar, ishxonaga. Hech kim u kishini bezovta qilmasdi. Bir sahifani eng kamida 6-7 marta, bo'lmasa 18 martaba qayta yozgan sahifalar bor. Asosiy sayqal shu sahifaning o'ziga berilardi. Mana shu bir sahifa tayyor bo'lgandan keyin agar shu yerga bitta so'zni o'zgartirish kerak bo'lsa, hammasini boshqatdan yozib chiqardilar. Bir gal men aytdim-da, "Qay shuni ustiga tuzatib qo'ya qolsangiz bo'lmaydimi? Shuncha mehnat sarflaysiz" desam, "Yo'q, qaytib yozganda asar sayqallanadi, ortiqcha so'zlar siqilib tashlanadi, yangi tashbih, yangi iboralar esga keladi. Shuning uchun yangidan yozish kerak." Buni o'zlari hali klub aytiladi. Agar hamma ham menga o'xshagan mehnat qilsa, masalan, maymun ham yozuvchi bo'lishi mumkin edi. Chunki hech kim shunchalik mehnatkash emasdi. Charchaganda faqat meni chaqirardilar. Unda ham hech qachon tepadan turib Kibriyo deb chaqirganlar yo'q. Faqat telefonning diskini aylantirardilar. Bu apparat chiqarib tursa, men o'sha yerni ko'tarsam, 1 minutga siz mumkin. Hay, kirishim bilan qani bir narsa aytib bering. Endi ular fors klassik adabiyotini yaxshi ko'radilar, she'riyatni, ko'pincha Shayx Saldining hikmatli so'zlarini. Men bir ikkita bayt o'qib berardim, shundan dam olish shundan iborat bo'ladi. Kimki safar qilsa, obro' e'tibori oshar. Qaraganingda hammaning izzat hurmatiga sazovor bo'ladi. Shuni bilginki, dunyoda suvdan tozadan narsa yo'q, ammo suv ham shuncha tozaligi bilan bir joyda tursa buziladi. Oxirgi qilgan ishlarimizdan biri